Давай, chek qilamiz. Qani, buning ichida nima bor ekan? Bismillah. Bilasizlar, men sizlarga maqtanmasam turolmayman. Mana shunaqa o'ralgan. Bu simro'mol. Biz O'zbekistonda simro'mol bo'ladi-yu. Videolarda taqib tushsam bo'larkan endi. Simro'mol. Qaranglar, simro'mol. Vau. Shunaqa qilib chiroyli. Oo, ichida xati bo'lsa kerak. Xat. Bu nima? Shokolad. Ichida anaqa paxta qandli shokolad. Menimcha, adashmasam, birgalikda mukbang qilamiz. Paxta qandli shokolad. Va manisi nima ekan, chiroyli qilib o'rab qo'yishibdi. Tadadadam, tadadadam, tadadam, tadadam. Oo. Suv qo'yadigan suv idish ekan. Bu shirinligini qaranglar, Fransiyani anaqasi kelib turibdi. Atmosferasi. Wow. Kamsahamnida, rahmat sovg'a uchun. Bloger bo'lish маза ya. Bu shokoladni endi birgalikda mukbang qilamiz buni ichiga. Ha. Как раз bugun anaqam bor edi. Syomkam bor edi. Ashiga olib ketaman suv quyib.